g'oya yaratgandim ham harakat qiladi, orqa fon ham harakat qiladi bir xilda. Va orqa fonga har xil kapalaklar, mana bunaqa fon narsalar berib qo'yganman. Effekt bo'limilarini ko'rib chiqishimiz mumkin. Effekt bo'limiga kiradigan bo'lsak, bu yerda har xil effektlar bor. Mayli, pauzaga qo'yib turamiz, to'p rasm tayyor bo'lsin. Do'stlar, biz suno.ai.com saytidamiz. Endi biz sizlar bilan birgalikda qo'shiq yaratamiz. Ya'ni men bir qancha qo'shiqlar yaratdim. Xo'p, kreativ bo'limiga bosaman, mana yaratish bo'limiga bosaman va bu qismi musiqani stayli, ya'ni o'sha bas bo'ladimi, u gitara bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, bu qismga yozishimiz mumkin. Bu qismi tekst yoziladigan qismi. Tekstni qayerdan olamiz desangiz, bu juda ham oddiy. Misol uchun biz o'zbekcha she'rlarni topamiz. Qanaqa she'rlar kerak bizga? She'rlar deb yozaman. Qidirib beraman. Mana she'rlar desam, sразу she'rlar.ru saytiga kirib ketib qoldi. Xo'p, qaranglar. Abdulla Oripov, Muhammad Yusuf va shuncha she'r, SMS hazillar, shuncha narsalar bor ekan. Xo'p, Ahad Qayum. Men uchun ham o'zingni asra. Xo'p, mana bu joyga davomini o'qishga bitta bosaman. Mana sayt. She'r deganim mana. Bo'ldi. Oxirigacha mana ko'chirdim she'rni, Ctrl+S va bu she'rni kelinglar Cloudiga olib o'tamiz. Shunday Cloudiga o'taman, new chat qilaman va she'rni bu yerga tashiyman. Endi bu she'rni yanada his tuyg'ularga boyitib inglizcha qilib ber deb aytaman mana. She'rni yanada boyitib beradi va bizga she'rni inglizcha tarzda yozib beradi. Endi ko'ramiz. Xo'p. Claudi yaxshi, ChatGPT ham qilib beradi, lekin agarda tekstingiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, ChatGPT biroz qisqartirishi mumkin. Bu qisqartirmaydi. Xo'p. Endi bu she'r sevgi haqida she'r edi. Sevdim degan so'zingni, xo'p. Bunga biroz ohang beramiz. Xo'p. Yozamiz. Energetik bas, biroz gitara, ba'zida pianino, xo'p, va xo'p. Energetik bas, biroz gitara, ba'zida pianino va yana nima qo'shish mumkin? Sho'x qo'shiq uchun moslab yozib ber. Suno.ai uchun deb yozaman. Energetik qo'shdik. O'zimiz nimani xohlasak, shu narsani qo'shishimiz mumkin aslida. Nimani xohlasak. Men prosta tak hozir sizlarga bir nechta stillari qo'shdim bu yerga. Va bu yerda mana versiya qilib yozishni boshladi o'sha. Va mana shu intro degan joydan boshlab ko'chirishimiz mumkin. Pre-chorus mana, chorus ham yozyapti. Ya'ni nahorat deydimi chorus? Ha. Nahorati bilan yozyapti o'sha final chorus. Outro mana. Oba, kerakli joyini ko'chirdim, Ctrl+S va to'g'ri suno.com saytiga kiraman. suno.com va bu joyga mana she'rga Ctrl+V qilib hozirgi she'rni tashladim. Endi stil yozdirishim kerak. Stil uchun pastroq uchaman. Xo'p, mana Suno.ai uchun stil o'zi avtomatik yozib berdi. Yoki musiqa uchun stil yozib ber desanglar yozib beradi. Bo'ldi. To'g'ri kiraman va stilni tashiyman va Create yaratish knopkasiga bosaman va yana bir marta bosaman. 2 marta bosib yubordim. Endi bu yerda mana musiqa 4 ta musiqa yaratyapti biz uchun. Hozir ko'rib chiqamiz bularni. Juda ham tez tayyor bo'lyapti mana. 4 ta musiqa. Ko'ramiz qaysi biri yaxshiroq chiqyapti. Gitara boshida. Juda ham ovoz, ya'ni so'zlar cho'zilib ketdi. Yo'q, cho'zilib ketdi, yoqmadi.
O'g'il bola ovozi ekan bu. Asli yaxshi. Bunisini eshitib ko'ramiz, 4-sini. Hali ham musiqa boshqa. O'g'il bola ovozi ekan, kelinglar, bizga qiz bolani ovozi kerak bu yerda. Endi yozaman, 19 yoshli qiz ovozi. Gitara xalaqit beryapti. Gitara kerak emas. Qiz ovozi sho'x, tiniq va juda aniq, jarangdor. Har bir so'z aniq eshitiladi. Har bir so'z aniq eshitiladi. Ba'zi joylari sokin. Mana, ya'ni bor bo'lgan promptimizga, mana bu promptga qo'shimcha qildik. Qo'shimcha prompt. Polni musiqani boshqatdan yozib yubordi. Endi musiqa uchun style. Musiqa uchun style deyman. Hop, musiqa uchun style dedim. Hop. Va mana o'sha musiqa style yozib berdi, oldim. Va musiqa style'ni hozirgi suno.com ga mana bu style'ni olib tashlayman va qaytadan yozaman va create yaratish knopkasiga bosaman. Yana bitta bosib qo'yaman. Biroz oldinroq yaratgan musiqalarim ko'rishingiz mumkin. Hop. 3-sekunddayoq boshlasin. Boya yaratgandim. Mana, ya'ni mana shu qo'shiqni boyagina yaratgandim va hozir men yangi promptni oldim, ya'ni boshidagi 3 sekunddayoq boshlasin qo'shiqni deb va ana shu promptni tashladim va yaratish knopkasiga bosaman. Endi ko'ramiz. Hozir mana bilan eshitib ko'ramiz. Hali mana 17 sekundda ham zo'r. Zo'r. Juda ham zo'r yaratdi, menga yoqdi. Faqat 10 sekundda boshladi-da, shunisi yoqmayapti. Mana oxirgilar, mana ular tez boshlash kerak. Tez. Ana, normal. Juda ham zo'r. Yoqdi menga. Vo. Vo. Yana yaratishga bosaman.
Aslida yaxshi, lekin 3-sekunddan keyin bir qancha cho'zib yuborish bor deb hisoblayman men. 15 sekund lichniy cho'zish. 3-sekunddan boshlaydi. Keep yourself for me. Hop. Endi yozamiz, musiqani cho'zib yubormasin. Ko'p. Guard the words you whisper in the dark. I love you, don't let them fade away. Guard the eyes that hold a place for me. I'm coming back, I'm on my way. Bo'ldi. Every promise Ko'chirdim, udalit qildim, yangi promptni qo'shdim, ya'ni boshidagi musiqadan keyin ko'p pauza qilmasin dedim. Endi ko'ramiz. keep yourself Boshidagi sekunddan for boshlab. me. Zo'r. Yana 7-sekunddan keyin yana bir qancha vaqt musiqa bo'lib qolyapti. Shunisi yoqmayapti menga. Ko'p cho'zmaslik kerak. Keep yourself for me. Zo'r, noodatiy. Yo'q. Wo, Guard the words you whispered in the dark. I love you, don't let them fade away. lekin ovoz zo'r. Guard the eyes that Bunisini ham eshitib ko'ramiz. keep yourself for me. Yo, bu juda lichniy. Mana u noodatiy. Keep yourself U she'rdek aytdi. for me. Yo, misol uchun mana bu she'rdek aytdi va menga nisbatan yoqdi. Xuddi she'rdek aytdi-da endi. Endi xuddi shu nima uchun, xuddi shu qo'shiq uchun personaj yaratamiz. Xuddi shu qo'shiq uchun personaj kerak. Ko'zlari yashil bo'lsin, chunki insonni o'ziga chaqiradi. Kiyimi qizil bo'lsin, yana insonni o'ziga chaqiradi. Kiyimi qizil. Hop. Ko'zlari yashil. Sochlari noodatiy chiroyli stilda bo'lsin. Ya'ni hamma ko'rib o'rganmagan va esda qoladigan stilda. Burunlari qirra burun, lablari kattaroq va chiroyli. Hyper realistik bo'lsin. 16 ga 9 deyman mana. O'sha nima kerakligini deyarli to'liq tushuntirdim. Men bu yerda lekin orqa fon haqida ma'lumot bermadim. 16 yoshli deganim yo'q, men 19 yoshli dedim menimcha. 19 yosh mana, 19 yosh deganman. Xo'p, bu shunaqa tushundi. Rasm uchun prompt yozib ber. Chat GPT uchun. ChatGPT deyapsiz rasmni. Bo'ldi. Chunki juda ranglar bilan yaxshi ishlaydi ChatGPT. ChatGPT uchun rasm yaratyapti. Ya'ni bizni qo'shig'imizni ijro etgan qahramon. Bo'ldi. Ko'chirib oldim. ChatGPT ga kiraman endi. ChatGPT ga kirdim. Mana bu personajni yaratganman mana men. Oldingi, ya'ni musiqalar uchun mana bu personajni yaratganman, ko'ringlar. Xo'p. Mana shu personajni oldingi kanal uchun yaratdim. Plus bosdim, yangi chat va personajni tashladim. Sozdать изображениеga bosib qo'yaman va bosdim.
Endi bizga rasm yaratib beradi. Unga qadar biz Suno AI saytidan o'zimizni musiqamizni ko'chirib olamiz. Mana bu 3 ta nuqtaga bosaman. Download MP3 bo'ldi. Ko'chirib oldim. Mana musiqa hozir ko'chadi. Mana o'tdi. Endi CapCut'ni ochaman. Xuddi mana shunday video yasashim kerak. Qaranglar, mana bu musiqani qaranglar. Orqa fonlar, bularga e'tibor qaratinglar. You are gone and I have learned to live alone. Before this separation burned me to the bone. I grew tired of everything, even of my own. Now I am used to living on my own. But still I'm lonely, you're not by my side. Like a constant pain, living deep inside. There's no way back now, no more place to hide. You are gone, and I have learned to live alone. You live without you, without you, without you. Xullas, mana bu personaj alohida bizda va orqa fon alohida. Qaranglar, personajni o'zini o'chirib qo'ysam bo'ladi. Personaj alohida va orqa fon alohida. Mana shu shaklda yaratilgan va har bir personajga qaranglar, bu yerda transformatsiya berilgan. Ya'ni kattayib, kichrayib turadi. Odatiydan qaranglar, mana ko'ryapsizlar, mana sezyapsizlar, tezroq o'tkazganimda mana. U yoqdan bu yoqqa har xil taraflarga harakat qiladi. Personaj ham, orqa fon ham. Personaj ham harakat qiladi, orqa fon ham harakat qiladi bir xilda. Va orqa fonga har xil kapalaklar, mana bunaqa narsalar berib qo'yganman effekt bo'limidan. Va mana bu narsani o'zim mana Grokda yasaganman, mana bu aylanani. Grokda yasaganman, mana turibdi yasaganim. Xuddi shu shaklda yasaganman va mana bu joyiga tekst shaklda Aisha Lady deb yozib qo'yganman, shu kanalni o'zini brendingi. Endi biz ham yaratamiz, xuddi shunday qilib yaratamiz alohida noldan. Bu uchun sozdать проект knopkasiga bosaman. Yangi proyekt. Birinchi o'rinda men загрузки bo'limidan qo'shig'imni bu yerga tashlab olishim kerak. Qo'shiqni tashlab oldim. Endi hozir biz ChatGPT yordamida personaj yaratdik mana. Hop. Personajni boshi to'liq ko'rinsin. Yo'q. Ozgina pauza. Personajni boshi to'liq ko'rinsin. Tanasi yarmigacha. Qo'lida mikrofon bo'lsin deyman. Hop, bo'ldi, yubordim. Va rasm tayyor bo'lguncha biz mana bu, ya'ni effektlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Effekt bo'limiga kiradigan bo'lsak, bu yerda har xil effektlar bor. Mayli, pauzaga qo'yib turamiz, to'p rasm tayyor bo'lsin. Mana biz personajimiz tayyor bo'ldi, lekin juda ham men kutganimdek chiqmadi. Sochlari tekis, pastga taralgan. Qo'lida mikrofon, xuddi qo'shiq kuylashga tayyorgarlik ko'rayotgandek, qo'shiq kuylashga tayyorlanayotgandek deb yozaman, bo'ldi. Xo'p, rasm tayyorlab beradi. Xo'p, bizga rasm tayyorlab berdi mana personaj. Xo'p. Xuddi shu personajni, ya'ni rasmi, personajni orqa fonsiz PNG holatdagi rasmini ber deb aytaman. Ya'ni bizga personajni o'zini rasmi kerak. Orqa fonsiz holatdagi. Lekin yaxshi, har qalay ancha chiroyli chiqdi. Endi kutamiz. Bizning rasmimiz mana tayyor bo'ldi, personajimiz orqa fonsiz holati juda ham mana chiroyli. Orqa fonsiz holati tayyor bo'ldi. Endi bu rasmni biz yuklab olamiz. Bu rasmda ozgina ko'zida yaxshi ko'zi, bu rasmda ozgina ko'zida muammo bor ekan. Mana bu rasmni yuklab olaman. Rasm yuklab oldim. Endi orqa fonni o'zini ber. 16:9 bo'lsin deyman. Bo'ldi mana. 16:9 formatda
Faqat orqa fonni o'zi kerak bizga. Bo'ldi. Bo'ldi, yubordim. Rasmni yubordim. Orqa fonni o'zini beradi. Agar xohlasak biz orqa fonlarni topib olishimiz mumkin. Pinterest degan sayt bor. Pinterest.com sayti. Pinterest.com ga kirib, bu yerga misol uchun fon deb qidiradigan bo'lsak, avval kirib olishimiz kerak. Google akkauntimiz orqali kirib olamiz saytga. White knopkasiga bosaman. Google akkauntim orqali kirishga bosaman. Tug'ilgan oy, yil, kun xohlaganlaring kiritishlar mumkin. Prям xohlaganlaring kiritasizlar. Mana Sozdat akkaunt degan tugmachaga bosdim. Bo'ldi. Pinterestga kirib oldim. Bo'ldi. Liboyni tanlayman, ketdi. Endi mana poiskga yozaman hozir. Poiskga fon deb yozaman. Fon deb yozadigan bo'lsam, chiroyli mana fonlarni beradi o'zi Pinterest. Juda chiroyli fonlarni beradi. Fon 16x9 deb qidiraman. 16 ga 9 fonlar. Xo'p, endi ko'ramiz. 16 ga 9 formatdagi fonlarni ko'rib chiqamiz. Boyaga rasmga to'g'ri keladigan fon kerak bizga. Bu yerda siz qidirayotgan rasmlar bittada chiqmasligi mumkin, lekin o'shanga yaqinroq rasmlar chiqadi va o'sha siz izlayotganga yaqinroq bo'lgan rasmni tanlaysiz. Bu yerda xuddi shunday mana tartib. Buni ko'ramiz. No, bo'ladi, yaxshi asli. Lekin bundan ham oddiyroq, yorqinroq fon sahna deb qidiraychi. Ungacha balki bizlar rasmimiz tayyor bo'lgan bo'lishi mumkin. Fonimiz, fonimizni уже yo'q. Fon kerak, personajsiz. Fon kerak, personajsiz dedim. Xo'p, personajsiz fonni o'zini rasmini chiqarib berish kerak bizga. Xo'p. Music fon kerak bizga. Qani qidirib ko'ramiz. Bu nisbatan yaqinroq. Video fon ekan. Bizga video fon kerak emas. Bizga rasm fon kerak. Mana 16 ga 9 rasm tanladim. 16 ga 9 formatdagi rasmni tanladim. Endi har qalay qidirayotganimga yaqinroq уже videolar chiqishni boshladi. Hop, rasm tayyor bo'lgan bo'lsa, fon tayyor bo'lgan bo'lsa, mana fonimiz tayyor bo'lib qoldi. Rasm tayyor bo'ldi, yuklab olaman. Xullas, men rasmni va fonni alohida holatda yuklab oldim. Fon va rasmni alohida holatda yuklab oldim. Endi CapCutga o'taman. Media faylga o'taman. Import va hozirgi personaj va fonni bu yerga tashlayman. Birinchi o'rinda fonni bu yerga tashladim va fonni uzaytirib olaman. Musiqa uzunligida qilib olaman. Соотношение сторон 16 ga 9 formatga tanlab qo'yaman. Va personajni bu yerga tashlayman va personajni katta qilib cho'zib olaman. Va e'tibor bersanglar, mana bu joyda personajning ozgina qora joylari bo'lishi mumkin. Va endi bu joylarni olib tashlash uchun
kesaman bu yerga. Mana bunday qilib ikki tarafdan kesaman. Bo'ldi. Mana kesib oldim. Endi qaranglar. Misol uchun personajni o'rtaroqqa joylashtirib oldim. Mana shu joyga joylashtirdim mana. Endi bu yerda stiker bo'limiga kiradigan bo'lsam, xuddi musiqaga o'xshagan mana bunday ohanglar bor mana. Qaranglar. Shunga o'xshagan ohanglar bor, ya'ni musiqa yangrayotganini tushuntiradigan mana bunday tarzdagilar ham bor. Mana buni olib kelib stikerni bu yerga tashladim mana. Va buni bu yerga tashlab qo'ydim mana. Bu yerga. Shunda уже harakat boshlandi bizda. Harakat boshlandi va boyagi narsani plastinkani qanday yasadim, buni ham oddiy ko'rsatib o'taman. Misol uchun bu yerga yozaman mana. Plastinka deb yozaman. Plastinka deb yozsam chiqmas ekan. Xo'p. Noto'g'ri yozibman. Plastinka deb yozaman. Plastinka desam ham polibom chiqmas ekan. Xo'p, bu yerga albom deb yozaman mana. Albom deb yozadigan bo'lsam, albomlar chiqishni boshlaydi. Albomdagi plastinka kerak menga. Hozir ko'rasizlar o'shani. Xullas, o'sha videoni men topib qo'ygandim, balki shu video ostida tashlab qo'yarman. O'sha videoni silkasini tashlab beraman. Xullas, plastik albom plastinka deb yozaychi. Mana bunday narsa tipa. Shunaqa narsa kerak menga, mana bunaqa narsa. Shuni yaratishim kerak. Men buni videoni silkasini topib tashlab bo'lgandim Grokka. Buni yasash uchun mana bunday video yasab olganman xullas. Mana plastinka aylanib turadi. Buni yasash uchun men shunchaki Grokka mana plastinka buni yasash uchun mana o'zi nimasi turibdi ekan promptini olaman. Ctrl S promptni oldim. Prosta Grokka kirganman. Kirganimdan keyin mana videoga o'tkazdim. 720 va 10 sekundga o'tkazdim. Birga bir formatga qo'ydim. Promptni tashladim va bosdim. Shunchaki o'zi xuddi shunday animatsion mana aylanib turadigan plastinka yaratib bergan. Va bu plastinkani men yuklab olganimdan keyin import qilib turib buni bu yerga tashlaganman va buni udalit fonni bosib chroma key qilib turib mana plastinkani chetidagi yashilni udalit qilib tashladim. Очистка краевga bosadigan bo'lsam chekkalaridan lichniy joylarini olib tashladi. Buni bu yerga prosta mana qo'yib qo'ydim. Xohlasam kattaroq qilib, mana xohlaganimdek qilib qo'ydim. Qo'yganimdan keyin buni alt bilan kopiya qilsam bo'ladi mana. Alt va sichqonchaning chap tarafi bilan kopiya qilsam bo'ladi. Kopiya qildim. Kopiya qilib bu yerga olib keldim mana. Olib kelganimdan keyin mana bo'ldi, prosta plastinkani kopiya qilib qo'ydim, aylanib turadigan bo'ldi. Tekstni bu yerga tashlayman, kattaytiraman va personajimga ism o'ylab topaman. Misol uchun deylik, farqi yo'q. Nima o'ylab topishingiz? Jessica Music mana. Nima o'ylab topishingiz o'zingizga bog'liq. O'ylab topdim va bitta misol uchun tekst stil tanladim. Uni kichraytirdim. Buni aylantiraman. Mana tepada переворот bo'lyapti. Necha foizligi? 90 bo'ldi. Bu yerga qo'ydim va bu yerdan prozrachность ozginagina o'chirdim. Bo'ldi, mana aslida video tayyor, lekin effekt qo'shib qo'yaman. Effekt bo'limiga kirib, misol uchun orqa fon effektlari bor mana bunday. Effektni mana olib kelib, buni effektni mana bu effektni olib, fonni o'ziga beryapman mana. Faqatgina fonga. Juda ham ko'p, juda ham tez kerak emas bizga unaqa. Bizga o'rtacha, sekingina u yoqdan bu yoqqa xuddi mana bu ohangga ham ohang bo'lib o'tib turadigan effekt kerak, oddiy effekt, ya'ni ortiqcha, ya'ni bu yerga har xil narsalar kerak emas. Oddiy, sodda effektlar kerak. Mana zo'r. Bo'ldi. Xuddi shu skorost, bu yerda skorost kamaytirsa bo'ladi.
Normal. Yana bitta nimadir qo'shsak bo'ladi. Bu yerga balkim mana bu narsani qo'sharmiz. Got the words you whispered in the dark. Mana I love you. chotki tayyor. Fade away. Video tayyor. Bu meni stilim. Mana musiqam tayyor bo'ldi va xohlasam buni tekstni ustiga bosib, subtitl ustiga bosib, bu yerda sozdать knopkasiga bosadigan bo'lsam, subtitl yozib beradi. Ya'ni qo'shiqni tekstlarini bu yerga yozib beradi. Endi kutib turamiz. Hozir mana subtitl yozishni boshlagan, 45% bo'ldi. Bu yerga qo'shiqni tekstlarini yozib berish mumkin. Xo'p, demak bizga tekstni yozib bermadi, bo'lmaydi ekan. Xo'p, tekstni yozib bera olmadi. Bo'ldi, lekin video tayyor. Mana misol uchun video tayyor. Zo'r. Idealniy video tayyor. Endi xuddi shu videoni mana eksport qilib 1080 formatda yuklasak bo'ldi. Esingizda bo'lsa, bizga mana Claude shuncha narsa yozib bergandi. Endi aytaman. Men personajga Jessica Music deb nom qo'ydim. Men personajga Jessica Music deb nom qo'ydim va bu qo'shiq uchun bir ikkita xato harf hech narsa qilmaydi. Eng mukammal nom yozib ber va bu nom trendga olib chiqadigan eng aniq va mukammal chiroylisi bo'lsin deyman. Lekin qaranglar, men bu yerga misol uchun o'tamanda, YouTube'ga o'taman. YouTube'ga o'taman. YouTube'ga o'tib turib, bu yerdan music deb qidiraman. Qidiramanda buni tashiyman. Windows mana pastroqqa tushamanda Windows Shift S ko'chiraman. Claude'ga tashiyman rasm. Claude'ga rasm tashiyman mana. Pastroqqa tushaman. Windows Shift S kopiya qilaman rasmni, screenshot qilaman, tashiyman Claude'ga. Pastroqqa tushaman. Windows Shift S rasmni ko'chiraman, Claude'ga tashiyman. Pastroqqa tushaman. Windows Shift S ko'chiraman va tashiyman. Ko'proq rasm tashlasam yaxshi bu aslida. Chunki stilni o'rganadi ChatGPT mana. Bo'ldi. Bularni tashladim spetsialni qanday nomlanishini tushunib oladi. Endi qo'shig'im uchun, yuqoridagi qo'shiq uchun nom yozib beradi menga. Videoyimga nom yozib beradi. Tamom. Mana, уже ketdi. Mana shu nom meni videoyimning nomi. Ko'chirib olaman. Bu nomni eksport qilayotganda bu nomni yozib qo'yaman. Tamom. 1080 30 fps. Bitta narsa esdan chiqibdi. Transformatsiya. Nuqta bilan ishlab chiqish. Misol uchun bu nuqtaga bosdim va asnov videoda turibdi. Asnov va videoda. Boshiga bosdim. Nuqtaga bitta bosdim, salgina kattaytiraman. Va biroz buyoqqa o'tganimdan keyin buni yana ham kattaytiramanda, sal buyoq qilaman. Ya'ni noaniq tarafga harakatlanish kerak. Bu uchun transformatsiya degan darsni ko'rib chiqishingizga to'g'ri keladi. Transformatsiya darsini aniq ko'rib chiqishingiz kerak. Mana. Transformatsiya darsini ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, hammasini tushunasiz. Ya'ni fonlar noto'g'ri taraflarga harakatlanadi. Jessicaga ham xuddi shunday biz stil beramiz. Ya'ni transformatsiya berib chiqamiz. Bu yoqqa kattaroq bo'lib, endi bu yoqqa mana kattaroq bo'lib va oxiriga kelganda ham mana yana ham sal kattaroq va noaniqroq. Ya'ni aniq bir tarafga harakatlanmaydi va oxirini aniq tekshiramiz. Eng oxiri juda ham tekis, yaxshi. Videoyimiz tayyor bo'ldi mana. Aslida qanday harakatlanyapti musiqa qarang. Orqa fonlar bir tekisda harakatlanyapti mana bizniki ham. Xuddi shunday formatda.
Xuddi shunday formatda mana bir tekst aylanyapti. Bo'ldi, eksport qilamiz va videoni yuklaymiz. Bittagina preview qoldi. Buni mana eksport qilib olaman va mana shu rasmni men cloudga yuklayman. Hop, ana shu rasmni cloudga yuklayman. Bu video uchun mukammal preview yasab ber deb aytaman, yubordim. Cloud ham yasab beradi. Cloud juda ko'p narsalarga qodir. Cloud bo'yicha alohida darsimiz bor. Xo'p, rasmimizni birozgina o'zgartirib berdi. Mana shu rasm ham aslida bizga bo'ladi va buni shunchaki video yuklayotganda ustiga qo'yib yuboramiz, bo'ldi. Videomiz va rasmimiz tayyor, juda ham ideal formatda. Shunaqa qilib Sono AI dan foydalanib, musiqa yaratib, bemalol YouTube kanal ochib yuritishingiz mumkin. Dars tushunmagan bo'lsangiz qaytadan ko'rasiz.